Assalomu alaykum. Toshkent shahridagi zavodlardan birida bojxona qo'mitasi va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari tomonidan noqonuniy muomaladan olib qo'yilgan tamaki mahsulotlarini yoqish tadbiri tashkil etildi. Mas'ullarning aytishlaricha, yoqib yuborilayotgan tamaki mahsulotlari 110 ming quti bo'lib, ularning qiymati 100 ming dollarni tashkil etadi. Ayni paytda biz ham tamaki mahsulotlarini yoqish tadbirida ishtirok etyapmiz va jarayonni kuzatamiz. Navbatdagi tamaki mahsulotlarini yo'q qilish jarayoni, demak, jinoyat ishlari bo'yicha Guliston shahar sudini, demak, ashyoviy dalillar qismini yo'q qilish bo'yicha ijrosi natijasida o'tkazilyapti. Bojxona qo'mitasi tomonidan aniqlangan noqonuniy tamaki mahsulotlarini olib kirilish holati bo'yicha huquqbuzarlik ashyo sifatida olingan qiymati 1 milliard 240 milliondan oshgan 110 ming qutidan ziyod 3 xil turdagi ko'rib turgan tamaki mahsulotlari bugungi kunda yo'q qilinmoqda. Mazkur tamaki mahsulotlari o'zini ko'rinishi va xususiyati bo'yicha sifatsiz va kontrafakt hisoblanadi. Bu insonni hayot uchun jiddiy xavf tug'diradi. Sababi ushbu tamaki mahsulotlari O'zbekistonda belgilangan qonunchilik talablariga mutlaqo javob bermaydi. Ya'ni nafaqat aksiz marka bilan markalanmagan, ya'ni davlat budjetiga jiddiy zarar yetkazish xavfini tug'diradi. Balki uni ishlab chiqarilganligi bilan bog'liq raqamli markirovka hamda tibbiy ogohlantirish belgilari mavjud emas. Hattoki e'tibor bersangiz, qutida tamaki mahsulotining ishlab chiqarilgan yili ham, sanasi ham mavjud emas. Bu shundan dalolat beryaptiki, ushbu mahsulotlar sifatsiz va inson hayoti uchun jiddiy xavf tug'diradi. Amaldagi qonunchilik bo'yicha tamaki mahsulotlarini noqonuniy olib kirganlik va muomalaga kiritganlik uchun jinoyat kodeksida jinoiy javobgarlik belgilangan. Bojxona qo'mitasi, majburiy ijro byurosi, ekologiya va boshqa bir qator davlat idoralari vakillari bilan birgalikda ommaviy yo'q qilish jarayonini o'tkazmoqdamiz. Tamaki mahsulotlarini keng jamoatchilik ishtirokida yo'q qilish an'anaga aylangan. Mana bugungi holatda ham qonunbuzar Abdubayev tomonidan muqaddam qo'shni davlatdan olib kirilgan tamaki mahsulotlarini Sirdaryo viloyati Boyovut tumanidagi xonadonlardan biriga joylashtirayotgan vaqtda tezkor xodimlar tomonidan qo'lga olingan. Guliston shahar sudining hukmiga ko'ra fuqaro Abdubayev sodir etgan jinoyati uchun 8 yil 1 oy muddatga ozodlikdan mahrum etilgan. Hurmatli jurnalistlar, yana bir bor sizlarning ishtiroklaringizda tamaki mahsulotlarini yo'q qilish tadbirida ishtirok etdik. Tadbirimiz davomida mavzu yuzasidan brifing o'tkazish rejalashtirilgan edi. Vazirlar Mahkamasining 2009 yil 17 iyundagi 200 sonli qarorini ijrosini ta'minlash bo'yicha davlat foydasiga ushlangan tamaki mahsulotlari va boshqa tovar moddiy boyliklarini yo'q qilish bo'yicha tadbir e'lon qildik. Mana tadbirda SES ekologiya bojxona qo'mitasi xodimlari bilan hamkorlikda amalga oshirdik. Hamkorlikda amalga oshirgan ishlarimiz bo'yicha mana ko'rdinglar, tamaki mahsulotlari ushlangan har birta sud qarorida belgilangan tartibda yo'q qilish amalga oshirdik. Bunday holatlar juda ko'p. Nafaqat tamaki mahsulotlari, alkogol mahsulotlari, dori-darmonlar har xil. Bularning hammasi sud qarori bo'yicha tegishli tartibda, tegishli tashkilotlar ishtirokida yo'q qilib bormoqdamiz. Ilif Mansur, shu korxonani sanoat xavfsizligi, mehnat muhofazasi va ekologiya bo'limi boshlig'iman. Bugungi tadbir bo'yicha qisqacha aytsam, hozirgi yoqilgan tamaki mahsulotlari, ya'ni bizni pechda yoqilgan bo'lib, bu pechkalarda aspiratsiya sistemasi o'rnatilgan. Aspiratsiya sistemasi birinchi o'rinda bizlarda o'sha tamakidan chiqadigan oksidlar hammasi suv purifagich sistemadan o'tib, undan keyin ya'ni filtrlarda, ya'ni chang ichida qandaydir moddalar bo'lsa, shu moddalarni ushlab qoluvchi filtrlardan o'tib, keyin havoga uzatiladi. Yaqinda ham shu sistemani
qo'yganimizdan keyin laboratoriya tekshiruvlari o'tkazildi. Haqiqatan shu haqiqatan ham ushbu sistemamiz 99.5% da chang va boshqa oksidlarni ushlab qolishi aniqlandi. O'tgan davrda 2 million qutidan ortiq tamaki mahsulotlari mana shunda ommaviy oshkora yo'qolish tadbirlari tashkil etildi. Bugün kunda tamaki mahsulotlari noqonuniy olib o'tilishi boshqina organlarining eng asosiy vazifalaridan biriga aylangan. O'tgan 2023 yilda boshqina organlar tomonidan ushlangan noqonuniy tamaki mahsulotlari bu boshqina tarixida eng yirik bir miqdor tashkil qildi. Ya'ni 291 ta holatda 92 milliard so'mlik 5.7 million quti dan ziyod noqonuniy tamaki mahsulotlari muomaladan olindi va boshqa organlari oldingi yillarga qaraganda aniqlagan, ushlagan tamaki mahsulotlari 3.5 barobarga oshdi. Joriy yilda ham noqonuniy tamaki mahsulotlarini aniqlash borasida tadbirlar susaytirilgani yo'q. Bu borada tadbirlar kuchaytirilgan boshqa organ, boshqa idora vakillari bilan birgalikda. Bugun kungacha ham mana shu o'tgan 24 yil davomida 528 ming qutidan ziyod noqonuniy tamaki mahsulotlari ushlab qolindi. Ular bo'yicha hozirda tergov sud jarayonlari davom etmoqda. Mahsulotlar aylanmay yo'llar va piyoda yo'llar orqali olib kirilyapti. Bojxona qo'mitamiz bu aylanmay yo'llarni nazoratga olish ustida nimadir choralar ko'ryapti. Umuman bu borada nima ishlar qilinyapti o'zi? Rahmat savolingiz uchun. O'zbekiston Respublikasining davlat chegarasi to'g'risidagi qonun mavjud. Mazkur qonunga ko'ra davlat chegaralarini himoya qilish, demak chegara qo'shinlari o'tkazish punktlaridagi bojxona nazoratini ta'minlash bojxona organlari zimmasiga yuklatilgan. Aytib o'tganimdek, noqonuniy tamaki mahsulotlari shu respublika hududiga geografik joylashgan, murakkab joylashgan hududlarimiz bor, anklav va boshqa ya'ni daryo yoki tog'li hududlarimiz bor respublikada, lekin bu barcha davlat chegaralari chegara qo'shinlari tomonidan himoya qilinadi va belgilangan barcha nazorat punktlarida nazorat o'rnatilgan. Lekin shunday bo'lsa-da, aytib o'tganimdek, mana bizning tajribamizda ko'p bo'ldi. Ko'p transchegaraviy suv kanallarimizdan shu oqizish usulida ham ko'p olib o'tiladi. Geografik murakkab joylarimizdan foydalangan holda mana shu qo'shinlar ichidagi tadbirkorlarimiz unumli foydalanishga harakat qiladi. Lekin ishontirib aytamanki, umuman davlat chegaramiz chegara qo'shinlari tomonidan mustahkam himoyalangan va chegara nazorati o'rnatilgan. Lekin xohlaymizmi yo'qmi, baribir noqonuniy olib kirishga bo'lgan urinish ichki hududda shunday mahsulotlarga, demak, talab bor ekan, taklif bor ekan, ular ham urinishga harakatlar bo'lib turadi va bu borada hamkorlikda ishlar yildan yilga kuchaytirilyapti. O'ylaymanki, bunday holatlar keskin kamayib boradi. Bu noqonuniy yo'l bilan kontrabanda yo'l bilan savdo qiladiganlarni qiladiganlarga nisbatan vijdon masalasini qo'yish o'zi mantiqsizlik. Lekin vijdoni yo'qlarga nisbatan qo'rquv bilan ushlab tursa bo'ladi shu yo'llarni ko'p holatlarda. Nimaga biz hozir o'tgan yilgi statistikaga to'xtaldik va statistika avvalgi yillarga nisbatan bir necha barobar oshgan deb to'xtatildi. Nimaga bojxona xodimlariga chegaradagi harbiylarga nisbatan bo'lgan qo'rquv ortmayaptimi yoki ularni shu mahsulotga bo'lgan talabi ularni ozodlikdagi hayotidan mumkinlik uchun qamish harakatlar ozayish o'rniga qaytaga ko'payapti? Nega qo'rquv bilan ularni ushlab turish ya'ni ular qo'rquv darajada qanaqasi choralar? Rahmat savolingiz uchun. Umuman qarsak ikki qo'ldan chiqadi degan naql bor xalqimizda. Ya'ni birinchidan shu kontrabanda bilan shug'ullanadigan shaxslar buni ortidan mo'may daromad turgani uchun bunga qo'l urish, bunga, demak, tavakkalchilik bilan bo'lsa ham bunga o'zini hayoti, umri, umuman salomatchiligini xavf ostiga qo'ygan holatda javobgarlikni bilgan holda va shunga tavakkal qilgan holda urinishlar bo'lyaptiki, aytganimdek, bu mo'may daromad manbai va qarsakning ikkinchi tomoni deganimda iste'molchilarimiz, ya'ni demakki, mana shu tamaki iste'mol qiladigan o'zimizni xalqimiz, o'zimizni, demakki, yurtdoshlarimiz tomonidan e'tiborsizligi deb o'ylayman. Sababi arzon mahsulotga uchadi. Lekin ta'kidlaganimdek, buni noqonuniy kirganligini oddiy inson, oddiy ko'z bilan buni farqlash mumkin. Aksiz marka yo'liga o'zi bundan signalki, bu noqonuniy kirgan. Shuning uchun bu borada albatta iste'molchilarimizdan ham ko'p narsa talab qilinadi. Ozgina vatanparvarlik, o'zini salomatligiga jiddiy, demakki, o'ylash
va bunday mahsulotlarga talabni kamayishi o'z-o'zidan shu kontrabandistlarimizni ham faoliyatiga bolta urish bilan teng deb o'ylayman va ikkinchi tomondan amaldagi jinoyat kodeksida ham ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksida ham bunday harakatlar uchun munosib jazo turlari belgilangan, ya'ni jazo sanksiyalari kam emas. Mana shu holatimizda ham shaxs 8 yilga ozodlikdan mahrum qilindi. Ya'ni shuncha umr endi u insonga ozodlikni cheklash muassasalarida o'tkazishga to'g'ri keladi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, qonunchiligimizda demak, jazo muqarrarligi va uni harakatga nisbatan mutanosibligi o'ylaymanki, bu xolisona, ya'ni mutanosib javobgarlik mavjud. Thank you.